Haqiqatdan o'zgacha bir shijoat bilan tomoshabinda yuqoridagi mehmonimiz uyg'otdilar, chiroyli bir muhabbatni ko'rsatyapti tomoshabin. Bunda esa mehmonimizni nazarda tutmagan chaqirish bo'ladi. Hozir zalatib boryapti. Siz eli bilan suhbatni intiqlik bilan kutayotgan bo'lsangiz kerak. Eli bilan yaqindan suhbat quramizmi? Bunda boya Eyli deya hammangiz jo'r bo'layotganingizlar. Kiring xuddi shunday qilib taklif qilamiz Eyli sahnamizga baqiroq. Assalomu alaykum.너무 좋습니다. 제가 또 이렇게 가까이서 여러분들과 이렇게 눈이 마주치면서 노래를 할 수 있어서 너무 행복하고요. 그리고 저를 굉장히 반짝반짝한
맞이해주시는데 그 사랑이 느껴지는 것 같아요.